assalomu alaykum do'stlar aka ukalar sizlar youtubeda uz buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz kanalga obuna bo'lib bitta layk hamda komentariyada fikringizni qoldirishni unutmang bugun ikki ming yigirma uchinchi yilning o'n oltinchi iyun sanasi bugungi roligimizda komplekt fura narxi bo'ladi arzonroq yevro 5 komplekt fura so'raganlar uchun ko'rsatib o'tamiz reklama xizmati uchun apisaniyada telegram nomerimizni qoldirib o'tamiz unda biz bugungi roligimizni boshladik bu ekranigizda ko'rib turgan fura kompleks sotiladi daf XF 460 talik Euro 5 tigachimiz Wilton prisep bilan birgalikda sotiladi mana ekraningizda pritsepning ko'rinishi xo'sh tigachimiz 2007-yil ishlab chiqarilgan DAF Euro 5 prisep ham 2007 yil ishlab chiqarilgan Wilton. holati a'lo ishga tayyor ishlab turgan texnika xo'sh tigachni balonlari tigachimizning balonlari 100% yangi balonlari esa oltmish yetmish foiz atrofida xo'sh komplekt ravishdagi narxi qirq bir ming dollar deyilyapti yana kelishiladigan joyi bor variant yo'q faqat naqdga sotiladi deyilyapti xo'sh to'liq ma'lumot uchun telefon nomerimiz to'qson uch bilan yetti yuz qirq olti to'qson sakkiz yetmish yetti telefon nomeriga telefon qilib bu komplekt fo haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin bu komplekt foramiz xorazm viloyatida keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr